bilir halkamda adı? Vaktim yok, men oku yapman. Meni bolsa kurçalım koklama yaptım. Aa, nima ki koklama zekam, koklaydı, cidem koklaydı. Ay, ben kurçalım, kurçalımdan kaçıp gitti. Kıyma koyasın. Abba, cim seylerçi. Birme yaptı. Bana gidi yurtlardı. Yakırrah keseyler sizlerge irtaya aiti bir hemen. Trikati ve trikata. Sho'rlik trikatiga qiyin edi. Uning 12 ta o'g'li bo'lib, hammasi sho'x, to'polonchi, shumtaka bo'lib o'sayotgan edi. Ular goh daraxtga tirmashib chiqib ketishar, goh tepalikdan qorinlardan sirpanchoq otib tushar, goh devordan xatlar yo anhordan kechib o'tishardi. Oyye, ishtonim yirtilib qoldi. Mening bitta paypog'im yo'q. Bariyam yetdi. O'zingni ko'ylaging teshik. Trikati bolalarni uxlashga yotqizguncha ham bo'lari bo'lar ekan. Voy bola tushmagurlari, axir sizlarga ertaga nima kiydiraman? Paypoqlaringni yarimi yo'qolgan, ishtonu ko'ylaklarni ko'p tikonlarga, daraxtlarga ilinib yirtilgan. Ularni qachon izlab topaman, qachon tikaman? Trikati shiftga qarabdi. U yerda o'rgimchaklar rosa in qurib tashlashgan edi. Bu yaramaslarni kasrga uyimni ham yig'ishtira olmayman. O'rgimchaklar ja ko'payib ketishdi. Men yamo yamash bilan ular in qurish bilan ovora. Shoshmanglar. Hali hammalaringni supurgi bilan gumdon qilaman. Berdiyapman. Voy Trikati oyi, siz yaxshisi bizdan yordam so'rang. Bizga o'xshagan mohir to'quvchilar uchun bu ish hech gap emas. Biz sizga bir jajji qizni yordamga beramiz. O'zimiz unga mador bo'lib turamiz. Uning oti Trikata. Trikati tushkur yapman deb o'ylabdi. Shu payt uning ko'ziga qo'li-qo'liga tegmay paypoq to'qiyotgan jajji qizaloq ko'rinibdi. U havas qiladigan darajada o'ta mohirlik bilan ishlardi. Sen juda chevar ekansan, Trikati. Ish boshlaganingga yarim soat bo'lgani yo'q-u, halitdan paypoq tayyor bo'lib qoldi-ya. Trikati oyi, iltimos menga xalaqit qilmang, bo'lmasa hisobdan adashib ketaman. Paypoqni tovonini to'qish nozik ish. Tayyor paypoq yerga tushibdi. Trikati bo'lsa, unga qayrilib ham qaramay yangi paypoqni to'qishga kirishibdi. Voy toba, bir marta ham xato qilmadi. Bitta ham tugun yechilmadi-ya. Iltimos, bir pas gapirmay turing, bo'lmasa bugun 12 juft paypoqni to'qib ulgura olmayman. Vay olmasam, 12 juft, bechora qizcha. Trikati oyi, siz yaxshisi yotib uxlang, men tinchgina ishlay. Ertaga vaqtli turishingiz kerak. Ukalarim bilan birga qo'yni junini olgani, qanno o'rganib borasiz. Keyin menga ip yigirib berishingiz kerak bo'ladi. Ha, demak, to'pdagi ipim tamom bo'lib qoladi. 12 aka-uka ertalab ko'zini ochib qarasa, har bir kravatda bir juftdan issiq jun paypoq turganmish. Bola qolinglar bolalar, nonushta tayyor. Agar bittadan jun ko'ylak to'qib berishimni xohlasanglar, ishga kirishinglar, ipim tugab qolyapti. Ular jun qaychi olishib yaylovga jo'nashibdi. Hashpash tuguncha qo'ylarni yungib tog' bo'lib uyilibdi. Tezroq qimillaylar. Hali junni yuvish, quritish, savash, yigirish kerak edi. Bo'la qolinglar. Hozir trikatani ip tugaydi. Xuddi shu payt aka-ukalar uch kalava oppoq jun ipni ko'tarib kirib kelishibdi. Endi bolalar, kanop o'rganib boringlar. Tepamda qaqqayib tursanglar, menga xalaqit berasizlar. Bolalar yana ishga kirishibdi. Paypoqlarda teshik yo'q. Kiyimlarda dog' ham yo'q. Ko'ylak ishtonlar ham butun. Trikotaga ip kerak. Menga hech qanaqa ish qolmadi-ya. Trikati oyi o'rgimchak illani supurgi bilan olib tashlashga chog'lanibdi-yu, lekin hech qo'li bormabdi. Axir chevar qiz Trikatani shu o'rgimchaklar yuborgan edi-da. Tag'ini achchiqlari chiqmasin. Trikati oyi, qani, mana buni qo'lingizga oling-chi. To'qish oppoqsin. Qarang, o'z-o'zidan to'qiyveradi. Voy rost. Zunda paypoq tayyor bo'ldi-ya. U Trikatining ovozi kelmayotgandan hayron bo'pti. Qarasa qiz g'oyib bo'pti. Shiftdagi o'rgimchaklar Trikati oyiga qarab kulib turishganmish. Uni bo'lsa, o'rgimchaklarni tomosha qilishga vaqti yo'q edi. Bolalar katta bo'lib qolishdi. Ularga ketma-ket paypoq va jun ko'ylaklar to'qib turishim kerak. Siz ham to'qishni bilasizmi, Qultazam aka? Tikishni ham, yamashni ham bilasizmi? Qo'g'irchoqqa ko'ylakcha?
Albatta, buni birgalikda bajarsak qiziqarli bo'ladi. Bizga ip bilan igna kerak. Hamma kerakli narsalarni katta shkafdagi qutichadan topasizlar. Agarchi tikishni bilganimda o'zimga hindular kiyimini tikib olardim. Men sehrgarlar qalpog'ini, men qutichani topdim. Baragimizni ham kashta tikib bezardik. Avval ko'ylak tikish kerak. Keyin kiyimlarni yirtig'ini yamash kerak. Qani, nimalar bor ekan? Bu juda ajoyib ku. Angishona, qaychi, tugmalar. Mana kim benzin to'qasi. Bas, hammasini ayqash uyqash qilib olasizlar. Siz ishlab turib, unga aytib bera olasizmi? Ha, yaxshi. Charlotte va qovoq xola. Charlotte degan bir qiz bor ekan. U bir gal juda bema'nilik qilib qo'yibdi. Bu qilmishi uchun uni qattiq jazolashibdi. Bo'ldi, boshqa kaltak yeyishni xohlamayman. Undan ko'ra qovoq xolaning oldiga ketaman. Ko'ramizki, nima bo'larkin. Ketdim. Qovoq xola g'orda yashar ekan. Uni sho'rtumshuq mushugi va shallaq qarg'asi bor ekan. Xola doim bir nimalarni qaynatib, qozonga ham har balolarni tashlab turar ekan. Turibning tomiri, qurbaqaning so'lagi, bir siqim ugri, o'rgimchi uyasi, ozgina shakar va qattakkina tuz. Bu bilan badqovoq odamni ham kayfini chaq qilish mumkin. Qovoq xola xursand bo'lib mushugiga tupuribdi. Mushugini bo'lsa joni chiqibdi. Ha, tasqara, nimaga kelding? Pişirip koyuptum bu yerde senge. Men qovoq xola oyimdan arazlab keldim. U menga tanbih berib, nuqul jazolagani jazolagan. Yordam bering. Tushunarli. Qani o'tir. Menda buni ajoyib davosi bor. Qovoq xola kattakon sabzini artib, uni mashinada qiymalabdi. Yana bir siqim qichitqi o't talqoni, mo'jizakor kukundori. Sirkani uzat tasqara. Agar yesen bodringni, men cho'qiyman burningni. Qovoq xola qozonga bir banka qora eti moyi sopdi. Hidi muncha yomon. Ushla tasqara. Oying buni yalab ko'rsa, apoq-chapoq bo'lib ketasizlar. 13 soqqa-yu bir aqiq to'la. Qimmat-ku? Qimmat dema, bu juda ham ajoyib dori. Hali o'zing ko'rasan. Obaki dondonga o'xshar ekan-a? Ha, bu chindan ham cho'pga qadalgan obaki dondon. Muncha o'sar-a bu bolalar. Qani tuyog'ingni shiqillat. Hali yana boshqa dorilar tayyorlashim kerak. Qizcha yo'lda bir otni uchratibdi. Voy, bu Jiminiku. U otni silay boshlabdi. Ot esa bexosdan obika dondonni yalabdi. Ana xolos. Shu payt birdan otning ikki qulog'i o'rtasidan uzundan uzun shoh o'sib chiqibdi. Xayr, Jimini. Ishqilib, obika dondonning ta'siri uzoqqa cho'zilmasin-da. U muyulishga yetibdi. Voy, kastaniyat, bolalaring muncha shirin. Charlotte mushukni silayotganda turgan gapki mushukchalar obiki dondondan yalay boshlashibdi va bir zumda qanot chiqarishib gurr etib osmonga uchishibdi. Qayoqqa bolalarim? Tezroq yala, ularga yetib olasan. U darhaqiqat osmonga uchibdi-yu, lekin ko'tarilishi ancha qiyin bo'pti. Bu obiki dondonning xosiyati g'alati ekan. Qiziq, suvga solsam nima qilarkan? Nilufar gullar birdan tufakchalarga aylanib, osmonga uchibdilar. Qurbaqaning badanda pushtirang xol-xol dog'lar paydo bo'lib, eshakka o'xshab hangray boshlabdi. Bunaqa bo'lishini bilmovdim. Endi uyga bora qolay. Charlotte obiki dondonni suvdan olib qarasa, quruq cho'pni o'zi qopdi xolos. Ajab bo'pti. Bo'lmasa, oyim uchun bu juda og'ir jazo bo'lardi. Bechora oyimni badani pat bilan qoplanib uchib ketishi, yo eshak bo'lib hayrashi, yo bo'lmasa boshidan katta kon shoh o'sib chiqishi mumkin edi. Muncha xayollab qolding, Charlotte, kasal bo'lib qolmadingmi? Charlotte xijolatda qoldi. U hali ham cho'pni tashlamagan edi. Mana cho'p cho'zilib,
uzayıp, juda alomat gulga aylanibdi. Set voy muncha chiroyli. Uni katta chinni guldonga solib qo'yaman. Shu kundan boshlab ular apaq-chapa bo'lib ketishibdi. Hamma gapdan xabardor qovoq xola esa miyig'ida kulib qo'yibdi. Qovoq xola bilan uchrashsang, u oqko'ngil ekan. Bizga biror yaxshilik qilardi. Qanaqa yaxshilik? Kiyim tikishni o'rgatadi-ku, dor tayyorlab berardi. Kiyim tikish unaqa qiyin emas, qarab turinglar. Qani, ko'rsata qoling, qo'tizam aka. Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayin. Qo'ndizam aka. Qani edi men Amroyaqqa ketsam edi. Qayoqqa? U bizlar tashlab ketmoqchi. Bir o'zi sayohat qilmoqchi. Noma'lum yurtlarni ochmoqchi. Uzoq o'lkalar noma'lumdek tuyuladi. O'shalar haqida ertaga aytib bering. Bu voqea mana bu yerda bo'lgan. Uch og'a ina. Qadimda bir sulton bo'lib, uning uch o'g'li bor ekan. To'ng'ich o'g'li Ali, o'rtanchasi Hasan, kenjasi Husayn ekan. Bu shahzodalar o'z amakivachchilari Nuruzar ismli malika bilan birga o'sib, ulg'ayishibdi. Bunday latofatli, malohatli qiz dunyoda yo'q ekan. Mana qizni bo'yi yetib qopti. Shunda sulton uchala shahzodaning malikaga oshiq shaydo bo'lib qolishganini payqabdi. O'g'illarim, men uchchovingizda ham bir xil holatni ko'ryapman. Binobarin biringizni afzal bilib, Nuruzarga uylantira olmayman. Sizlar turli mamlakatlarga borib, menga g'aroyib narsalar topib kelinglar. Qay biringiz eng noyob mo'jiza olib kelsangiz, malikani o'shanga beraman. Uch og'a ini otalarini so'ziga quloq solib savdogarlarga o'xshab kiyinibdilar va zotdor arg'imoqlarga minib birgalikda shahardan chiqibdilar. Endi shu yerda ajrashamiz. Rob borasa bir yildan keyin yana shu yerda uchrashaylik. Har kim o'z tanlagan yo'lidan jo'nab ketibdi. Shahzoda Ali bir oy dalayuddash, tog'i toshlarni kezib, Jamnagar saltanatiga yetib boribdi va karvonsaroyga joylashibdi. Ertasi kuni u bozor kezibdi. Asl chinni idishlarga kep qoling. Eron shoyisi, Xitoy kimxobi. Bozordagi serzinat matolardan va qimmatbaho buyumlardan shahzodaning ko'zi qamashib ketibdi. Xush kelibsiz mehmon. Muzli sharbat xohlaysizmi? Qanday ajoyib mamlakat. Odamlari xushfe'l ekan. Uchar gilamcha, kimga uchar gilamcha? Bahosi 30 ming oltin dinor. Menga tushuntirib berchi. Gilamchang kichkinaginayu, nega buncha qimmat? Ajablanmang mehmon. Bu uchar gilamcha. Unga o'tirgan odam bir zumda ko'ngli tusagan yerga borib qoladi. Endi gapimga tushundingizmi? Otam aytgan eng g'aroyib mo'jiza shu bo'lish kerak. Agar gaping rost bo'lsa, senga 40 ming oltin dinor berishga ham tayyorman. Marhamat, o'tiringda karvonsaroyga borishni ixtiyor qiling. Shahzoda shunday qildi va bir lahzada o'zini karvonsaroyning hovlisida ko'ribdi. Qanday yetib kelganlarga hayron bo'pti. Qoyilman. Mana senga 40 ming oltin dinor. U sizga yaxshilik keltiradi. Shahzoda Ali bu uchar gilam tufayli malikaga uylanishni umid qildi. Endi gapni shahzoda Hasandan eshiting. U bir karvonga hamroh bo'lib Eronning Sheroz shahriga yetibdi. Uni eng qimmatli buyumlar sotiladigan yerga boshlab borishibdi. Fil suyagidan yasalgan durbin 30 ming oltin dinor. Olganlar darmonda, olmaganlar armonda. Esing joyidami? Shu matoh uchun shuncha katta pul berish kerakmi? Hojam, bu sehrli durbin. Agar unga qarab, nimani ko'rishni xohlasangiz, shu zahotiyoq o'shani ko'rasiz. Qani berchi? Gapingning rostligini o'zim sinab ko'rmoqchiman. Shunda shahzoda o'z suyukli mahbubasini ko'rishni istabdi va uni qadrdon qasr bog'ida ko'ribdi. Aytganingcha bor ekan. Men bu durbin uchun savdogar so'ragan narxni beraman. Uni kamida 40 ming dinorga sotish buyurilgan. Men savdolashmayman. Endi gapni shahzoda Husayndan eshiting. U yo'l yurib, yo'l yursa ham mo'l yurib Samarqand shahriga yetibdi. Bozorda u bir yetni oltindek tovlanuvchi qip-qizil olma ko'tarib turganini ko'ribdi. Olmang nech pul? 30 ming oltin dinor. Azbaroyi xudo, bu sehrli bo'lish kerak.
Doğru aydınız. Bu olma, ölüm töşeğinde yatkan adamını bir zümde tuzatıp yuboradı. Eğer şu gap rost bo'lsa, olmayning bahosi yok. Şu yerde ko'zi ko'r bir shol odam o'tirgan ekan. Yigit olmani uni burniga yaqin oboribdi. Mana haqqingni ol. Yigit qalbi shirin orzularga to'lib o'z vatani sari yo'l opdi. Akalari uni kutib turgan ekan. Og'a inilar o'zlari xarid qilgan ajoyib buyumlar haqida maqtanib gapirishibdi. Lekin ular qay biri keltirgan narsa mo'jizalari mo'jizasi ekanligini hal qila olmabdilar. Xo'sh, malika Nuruzarga kim uylanar ekan dersiz? Bu endi boshqa ertak. Malika uchun men ham xohlardim. G'aroyib sovg'a qilishnimi? Unda men malika bo'laman. Demak, ertagim sizlarga yoqibdi. Qani edi bizlarning ham otlarimiz bo'lsa? Safarga jo'nagan bo'lardik. Sizlarga tuyalar kerak bo'lardi. Yuklarimizni ortishganmi? Tuyalar turnaqa tortizilib yurishadi-a? Qunduz amaka, sahroda yurish xavflimi? Albatta, vahshiy hayvonlar, yo'ltosar qaroqchilar. Suv tugasa yomon-a? Odamlar suv bor joylarni yaxshi bilishadi. Bu yerga yetib olishadi. Savdogarlar shunaqa joylarda uchrashib, mol ayri boshlashadi. Ertagimizdagi shahzodalar ham shunday joyda uchrashibdi. Uchar gilam. Sultonni Ali, Hasan va Husayn degan 3 o'g'li bo'lib, uchovlari ham o'z amakivachchalari Malika Nuruzarni sevib qolishibdi. Sultan o'g'illariga qay biringiz eng nodir, eng bebaho mo'jizakor narsa topib kelsangiz, o'sha Malikaga uylanadi deb va'da qildi. Mana, shahzodalar uzoq safardan keyin yana uchrashibdi. Akalar, biz ko'rgan kechirganlarimiz haqida bafurja suhbatlashishimiz mumkin. Avvalo o'zimiz olib kelgan mo'jizali narsalar haqida gaplashaylik. 3ta nodir narsani qiyoslab, qay biri afzalligini va kimga baxt kulib boqqanini aniqlashimiz mumkin. Men Jamnagar mamlakatda bo'lib, u yerdan mana shu gilamchani olib keldim. Garchi u oddiy bir gilamchiga o'xshasa ham, aynan mana shu gilamcha tufayli amakivachchamiz Nurizarga uylanish niyatim bor. Bu uchar gilamcha meni bu yerga Hindistondan bir zumda olib kelib qo'ydi. Dar haqiqat bu uchar gilam g'aroyib ekan. Lekin dunyoda boshqa mo'jizalar ham bor. Masalan, mana bu fil suyagidan yasalgan durbin. Undan qaragan odam qanchalik olisda bo'lsa ham, ko'ngli xohlagan narsani shu zahoti ko'radi. Shahzoda ani tekshirib ko'rmoqchi bo'pti. Ey noyob durbin, sen menga qimmatli amakivachcham Malika Nurizarni ko'rsat. Ali uni ko'rib rangi o'chib ketibdi. Inilarim, Malika Nurizar bizga nasib etmaydiganga o'xshaydi. U o'lim to'shagida yotibdi. Tepasida ayollar parvona. Hademey uni joni uzilsa kerak. Og'alarim, kuyinmanglar. Agar shoshilsak, Malika omon qoladi. Mana bu olmaga qarang. U o'lim to'shagida yotgan odamga hayot ato etadi. Bo'lmasa dam g'animat. Darhol gilamchiga o'tiraylik. Malika huzurida bo'lishni xohlayman. Uch aka uka shahar va qishloqlar ustidan, baland-baland tog'lardan, azim daryolar tepasidan qanday uchib o'tganlarini payqamay, Malikaning oromgohida paydo bo'ptilar. Malika sog'ayibdi. Keyin o'g'illari o'zlari topgan mo'jizakor buyumlarni otalari sultonga ko'rsatdilar. Har qaysi o'g'il o'z buyumidan umid qilardi. Sultan o'g'illarining gapini diqqat bilan tinglab debdi. O'g'illarim, men ichingizda birontangizni afzal ko'rishga ojizman. Bu noyob buyumlaringiz bir xil qiymatga ega. Uchchovi ham Nurizarni davolashda birdek xizmat ko'rsatdi. Agar shu 3ta mo'jizakor buyumdan birontasi bo'lmaganda hozir biz Malikaga aza tutib o'tirgan bo'lardik. Shu bois men birontangizni kuyovlikka tanlay olmayman. Sultan shunday debdi. Lekin bir yo'lini topish kerak edi. Ey o'g'illarim, men ilojini topdim. Har biringiz kamon bilan o'q oling. O'qqa nomingiz yozilgan bo'lsin. Kimni o'q uzoqroqqa uchib borsa, o'sha Malika Nurizarga uylanadi. Uch og'a ini birgalikda shahardan chiqishibdi. Birinchi bo'lib to'ng'ich o'g'il Ali o'qizibdi.
Oq juda uzoqqa uchib ketibdi. Keyin o'rtanchi o'g'il Hasan komandan o'q otibdi. Uning o'qi yanada uzoqroqqa borib tushibdi. Kenji o'g'il Husayn otgan o'qning qayoqqa uchib ketganini hech kim ko'rmabdi. U havoda g'uv etdi-yu, ko'zdan g'oyib bo'pti. Mana o'g'illarim, masala hal bo'ldi. Husayn, sen yutding ham, yutmading ham, chunki sen otgan o'q topilmadi. Shunga ko'ra malikaga Hasan uylanadi. Shu zahoti to'y taraddudini ko'ra boshlashibdi. To'ng'ich o'g'lim Ali, men seni mamlakatimiz toji taxti varisi deb e'lon qilaman. Saltanatda zo'r shodiyona boshlanib ketibdi. Mening ardoqli o'g'lim Husayn, seni oldingda poyoni yo'q dunyo turibdi. Unda turli xil mamlakatlar ko'p. Ularning birida bizning Nurizardan ham dilbarroq malika bo'lish kerak. Sen mana bu durbinni olda, o'sha malikani ko'rmoqchi ekanligingni ayt. Keyin mana uchar gilamga o'tirib, o'sha go'zal qiz huzuriga bor. Alloh senga yor bo'lsin. Oy borib omon qayt. Bu yog'iga endi shahzoda Husaynni ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari boshlanadi. Ular haqida boshqa safar, boshqa ertakda aytgan ma'qul. Bizga yomon aytib berasiz. Güzel malikan izlab. Husayn yo'lga chiqibdi. Ha. Bu ertak menga juda ham yo'q. Kelinglar, xazina qidiramiz. Zo'r bo'ladi. Qindiz amaki, xazina topish uchun nima qilishimiz kerak? Osonroq yo'lini ayting. Oson yo'l bilan yaxshi xazina topib bo'lmaydi. Hechqisi yo'q. Bizga sovg'a tayyorlasangiz bo'ldi. Shuning uchun har biringiz 3tadan har xil yong'oq topib kelishingiz kerak. Yaşam hazır kız. Her kıl yongaklar vıc vıc vıc. Karakayın yongakını tapış kıyıra. Yaşısı bizge irde geldi biri. Eştiler bu masa. Bir hat vakiyası. Kuppey bilen müşik öz kravatıda yotgan içe kış hakkıda gepleşşerdi. Beni hiç su urnumdan turgum kelmeye attı. Kişi yaş görmen o, fakat kor pancalarım oracığa kırıp müzletip koygen yomonda. Korda yürgenimde pancalarım lolo yongende bo'ladi. Hayır ama nega tutun çıkmaz ki ne? Bunaqa soğukta ıssık döşekte huzur kılıp yatken gene mi yetsin? Mende taklif var. Ke, kun boyu oranımızda yatken ki oynaylik. Yo, bu miydi? Birinciden biz keselemez mis? Aa, bu gapingam doğru. İkinciden biz cacca kızalak dükkanlarımızdan ciddi çırali hat al geldik. Aa, ularga haliyem cevap hat yazganımız yok. Boltur, ularga hat yazamaz. Tağımlar bizi terbiyesizdip oylaşmazsın. Doğru. Kızlar bizi adaplayken de payı dışarıdı. Çırali sözler topamız. Mena hiç kıraman sen yazasan. Mena hatım kopal rağ. Yazı okunu gollerge okutuşsa hatta muşigem senden çıraylı rakı yazan deyip tembih verişerken. Hoppa seni, hatin şunçi çıraylıyım. Maktabda okumagen bozsam ben yiri yiri basma harfler bile yazışı bilemem. Konlin tok basın, çıraylı hat boladı. Çıraylı bu meseleyen boleler bizi keçirişedi. Nege desen üler min ürün korsan bizde vavule miyavule alışmıydı. Gepin doğru, boller kopunca miyavlaşmakçı boluşedi bar bir bizge okşatış almıydı. Miyavlaş nazik iş. Eğer miyavlaşın yaman çıksa nime demakçı bu gayını düşünü bu miydi? Meyhan bolelerini vav vav degenini içsem hafı bop gitemen. Maramda vavullaş asanamaz. Avvala kuksinde huddu dombara çelingen de dirillaş asıl boladı. Keyin vavullaş huddu kamçurgen de şart da atılıp çıkadı. Eğer maytapta miyavlaşını or getedigen bolissa muallimlerini ozyam rasta kıynalışardı. Bana sen bir miyavlap korki. Gerra oynamaya planıysan. Bana eşit. Miyav miyav. Miyav, miyav, miyav. Vay, şu miyavlaş mı? O zingen vavullap kurçu. Vav, mav, mav. İyi miyavlayab sanki, vavullaş unakı bu meydi. Ha, bopte ki yarısı hat yaz eylik. Müşük stolge oturupsa, ve kubbakni yordamda özlerini kiçkine kızalak duganalarına hat yazıptı. Endi postege boramız. Ular palto, şarf, kolkoş, moynali etki işipti. Aa, pişlağ, hidişte hem aç vardı, birem yiyim keli yaptı. Pişlağını hattı taşlap kegenimizden keyin yiysen. Ular poştaki yol alışıptı. Hamma ya abba. Paga paga laylay kor yağardı. Kuppey bilen müşük çakşaklaşıp barışıptı. Ular poştaki yetişkeni de kuppey kanivertini yelimini yelepti.
Keyin ular panjalari bilan konvertni yopishtirishibdi da, urib-urib xatni qutiga tashashibdi. Qor juda qalin yog'ibdi. Bunaqada poyezdlar ham kechiksa kerak. Ular xatimizni bahorgacha olishsa yaxshi bo'lardi. Ular uyga qaytishayotganda ham qor paga-paga yog'averibdi. Yo'l ham ko'rmay qopti. Qor ularni tomini, hatto murkallarni ham ko'mib yuborgan edi. İyi uyumuz ko'rinmaydi-ku. Uni qanday topamiz? Qor tagida qolganga o'xshaydi. Endi nima qilamiz? Qayoqqa boramiz? Qayerdan boshpana topamiz? Izlasang-chi. Hech narsa ko'rinmayapti, lekin nimanidir is kelyapti. Boya yemoqchi bo'lgan pishloqni hidi burnimga kiryapti. To'g'ri, hidlab-hidlab pishloq bor yer bizning uyimiz. Ko'pak hidlab-hidlab pishloq is kelayotgan yerni topdi va shosha-pisha qorni kavlay boshladi. Oldin murkon, keyin tom, undan keyin uyni devori va nihoyat eshik ko'rinibdi. O'zimga balli, biz uydamiz. Uy bor ekan, demak unda pishloq ham bor. Pishloqqa tegma deb senga bekorga aytmadim. Ko'rding, u bizni qutqardi. Keyin ular birgalikda pishloqni baham ko'rishibdi. Hatto shuchilarning ishi og'ir ekan. Xazina topsam oson emas. Qiziq, u qanaqa xazina ekan? Bu Qunduz amaki ixtiro qilgan xazina. Uni yong'oqlarga almashtirib olamiz. Hali ko'rasizlar. Biz uchalamiz, har xil yong'oqlardan terib kelamiz. Shu yerda uchrashamiz. Bo'ptimi? Uchrashguncha xayr. Meman yong'og'iga. Men o'rmon yong'og'iga. Men qoraqayin yong'og'iga. Mana uchta yeman yong'og'i. Mana uchta o'rmon yong'og'i. Barakalla yashaylar. Mana uchta qoraqayin yong'og'i. Qayerdan topding? 2 oy burun to'kilib bo'lgan edi-ku. Olmaxonni inidan qidirib-qidirib topib oldim. Qunduz amaki mana yig'ib keldik. Xazina qidiruvchilar to'plandi. Sog'liq ko'rsatib qoling. Avvalo sizlarga bir ertak aytib beraman. Qisqaroq bo'lsin, xo'pmi? Xo'p, eshitinglar. May oqshomi. Loran bilan Perif kuchli va dovyurak bolalar bo'lib, hech nimadan qo'rqishmasdi. Faqatgina qorong'ulikdan sal-pal cho'chishardi xolos. Rostdan ham qorong'ulikdan qo'rqasizlarmi? Yaxshisi biz o'zimizni qo'rqitib yaramiz. Bo'pti. Oylari oq qog'oz bilan qaychi olib bolalar uchun ikkita sher niqobini yasatdi. Juda qo'rqinchli niqob bo'ldi. Qani, ko'zguga qaraylachi. Seni g'ajib tashlayman. Seni yamlamay yutaman. Niqobni yirtib yubormaylar. Qorong'i tushganda taqasizlar. Kun botganda Loran bilan Perif deraza oldiga kelishibdi. Asta-sekin qorong'u tusha boshladi. Oq gullar yanada oqaribroq ko'rinibdi. Boyqush tun boshlangandan daray beribdi. Mana bolalar, endi butunlay qorong'u tushdi. Qani olg'a? Tun shunaqa zimziyo ekanki, sherlar avvaliga hech nimani ko'rishmabdi. Keyin ko'zlari qorong'ulikka ko'nika boshlabdi. Qara Perif, qorong'ulik chekinyapti. Biz uni hamma yoqdan quvib yuboramiz. Ular eng qorong'i yerlarni axtara boshlashibdi. Sen buta orqasiga o'ta olasanmi? Ha, senchi daraxt tagiga bora olarmiding? Ha, devor tagigacha. Stol tagiga ham kirib uraman. Endi irillamasak ham bo'ladi. Qorong'ulik ancha ketib qoldi. Qara Osmonda yulduzlar charaqlayapti. Avvaliga tun sukunatini allaqayerda oqayotgan suvni jildirashi buzibdi. Qora chirilka go'yo xirgoyi qilayotgandek ohista chirillay boshladi. Keyin uni qo'shig'i baralla yangrabdi. Ikkita chigirtka, uchta, ana to'rtta. Endi minglab chigirtkalar uzoq yaqinda jo'r bo'lishib chirillabdilar. Suv bo'yida qurbaqa qurillabdi. Unga boshqalari qo'shilishibdi. Perif, yur qurbaqalarni ko'ramiz. Bilasanmi, ular lunjlarini dam shirishib, dam kuchaytirishadi. Shunda qurillash hosil bo'ladi. Sekin. Qurbaqalar ham, chigirtkalar ham jim bo'lishdi. Osmon xira-shira yorishibdi. Oy chiqibdi. Eshit. Bulbul sayrayapti. Bulbul ming xil ohangda goh xazin, goh shoh-shoh xonish qilardi. Boshqa bulbul uzoqda turib unga jo'r bo'lardi. Keyin juda nafis musiqa yangray boshladi. Uni qayerdan kelayotganini aniqlash qiyin bo'pti.
Yur, asta sekin qidiramiz. Niqobni yechaman, xalaq beryapti. Menam. Devor orasidan chiqyapti. Devordagi kavakdan qurvoqalar chiqib, nozik ovoz bilan qurullay boshlashibdi. Yerif, chelagini opki. Barg bilan chelakka haydab kiritamiz. Uyimizga boramiz. Dada! Oyi! Qurbaqalarimiz bor. Ularni uyga olib kirmoqchimiz. Najalganda sayrashadi. Qurbaqa? Yo'q, ularni tashqaridan deraza tagiga qo'yinglar. Kechasi qurullashini eshitib yotasizlar. Niqoblaringiz qani? Niqoblarmi? Endi ularni keragi yo'q. Biz qorong'ulikdan qo'rqmaymiz. Eshityapsanmi qurbaqalarimizni? Qurbaqalarimizni sayrashini eshityapsanmi deyapman. Javob ber. Kichik sher uxlab qolgan edi. Mana ikkinchi sher ham bir esnab o'rniga yotibdi va tun musiqasiga quloq solganicha uyquga ketibdi. Kechasi qanday chiroyli. Yulduzlarni tomosha qilamiz. Xazina qani, Qunduzam aka? Ha, ya. Mana sizlarga xazina. Zo'r, ko'zi qarir. Qayerdan topdingiz? İkitasını ormondan, ikitasını bog'dan. Sizlar ham yong'oq qidirganda topib kelarsiz deb o'ylovdim. O'zingiz terib qo'yasiz-ku. Kechqurun ko'zi qoring yerkanmizda. Kech bo'lib qoldi, ovqat tayyorlash kerak. Ketdi oshxonaga. Unda hammamiz boramiz. Qorong'i tushishini kutib o'tiramizmi? Nima qilib turibsan? Qorong'i tushishni eshitmoqchiman. Ana uşte. Samakya. Bu yaka çıkıyor bana gümüz uşte. Yanayım kutarıyım. Ya şeyler, ben siz eplapsılar. Eğer şamal dursa. Yerde uzunum. Var ya bilen birge. Aslanga uçardık. Oralı kurardık. Yakşı yerde kalıyorlar. Aynı mageyende. Kundu zamanki. Yerge kaytıp çoğamayımız mı? May buluş mümkün. Barrakli boğulap koyuyorlar. Men sizlerge erte yayısı veremen. İşte bu. Hey, men de şap gittiyle yuh. Boz biya ve tavuk. Bir karı biya borakken. U kulrang tusda bo'lgani uchun hamma uni bo'z biya deyishar ekan. U baquvvat, ishchan, tengi yo'q zahmatkash ot ekan. Lekin afsuski, u tepag'on va tishlang'ich ekan. Juda ham jahli yomon. Oldiga faqat men kela olaman. Jerom amaki uni 10 yildan beri boqib, ishlatib kelar ekan. Boshqa biror odam yaqinlashku deb bo'lsa, bo'z biya quloqlarini chimirib, tepishga yo tishlashga shaylanar ekan. Yonidan itmi, mushukmi, sigirmi, yo hatto ot o'tgan bo'lsa ham, bo'z biya tepina boshlar ekan. Agar birorta chumchuq oxiriga qo'ngudek bo'lsa, uni tishlab olmoqchi bo'lar ekan. Biron falokat yuz bermasligi uchun bo'z biyani alohida oxirga bog'layman. Mishu hech qachon bo'z otni oldiga yaqin bora ko'rma. Mishu har kuni ertalab nonushtadan keyin iti Pipo bilan tog'asini hovlisida o'ynar ekan. Uni hamma narsa qiziqtirar ekan. Qafasdagi quyonlar ham. Suvda cho'milayotgan o'rdaklar ham. Jo'jalarni ergashtirib yurgan tovuqlar ham. Bir necha kundan beri qora ko'zli oq tovuq oppog'ayni kuzatib hayron bo'lyapman. Ertalab tovuqxonaning tuyniga ochilishi bilan oppog'ay boshqalar qatori don yegani bormas ekan. Tovuqlardan ajralib, otxona tomon yo'l olar ekan va u yerda uzoq qop ketar ekan. Bo'z biyani oldi nima qilar ekan, ha? Mishu tovuqni orqasidan orqama-orqa otxonaga kiribdi. Otxona ichi qorong'i bo'lganidan avvaliga hech narsa ko'rinmabdi. Keyin u biyaning oyog'i ostida g'imillayotgan oq narsani ko'ribdi. Oppog'ayku, voy bechora, endi adoyi tomon bo'ldi. Ammo bo'z biya qimir etmay turaveribdi. U tovuqqa ko'z qirini tashab go'yo tortinma, yeyaver deyotgandek bo'pti. Iya. Oppog'ay oxirga sakrab chiqdi.
endi oppog'ay sulugi ko'mila olib, uni orqa o'ngiga qaramay bemalol cho'qulay boshlabdi. Buzbiyaning achchig'i chiqib, tovuqni g'ajib tashlar deysiz. Qayoqda? Biya tovuqni qiliqlarini mehr bilan kuzatyapti-ya. Nihoyat tovuqni qorni to'yibdi va oxir yonda tashlab qo'yilgan bir quchoq pichanni titib ustiga o'tiribdi. O'ziga aro berib jim qopdi. Toba. U pichan usti uxlamoqchiga o'xshaydi. Shunaqaga o'xshaydi-yu, lekin tovuq birdan qaqag'lay boshlabdi. Bo'zbiya boshini o'g'irib, tovuqqa do'stona nigoh tashlabdi. Buni Jerom tog'imga aytish kerak. Oppog'oy bo'lsa, o'rnidan turib oldin bir oyog'ini, keyin ikkinchi oyog'ini uzatib kirishibdi va pichan ustida chiroyli oppoq tuxum qoldirib, pastga sakrab tushibdi. Shunda bo'zbiya bo'ynini cho'zib, issiqqina tuxumni avaylab tishlab olib, uni jag'i bilan g'archa chaqibdi. Qanday mazza! Keyin u tilini chiqarib, oxirini chetiga oqqan tuxumni sarig'ini yalabdi. Oppog'oy esa qaqaqlaganicha ohista otxonadan chiqib ketibdi. Jerom tog'a, oq tovuq bo'zbiyaning oyog'i tagida don terib yedi, keyin pichan ustiga o'tirib oldi. Sho'rlik oppog'oy, kuni bitibdi-da. Hechamda, u bo'zbiyaning donini yeb, o'rniga tuxum tug'ib berdi. Hech ko'zim yetmayapti. Nahotki bo'zbiya bitta tuxum deb qo'yday yuvosh o'qqan bo'lsa. Obba katta kichik mo'g'ombirlari. Yo'q, ular qalin do'st bo'lib olishgan. Qari biyani birdan yuvosh bo'lib qolishini qarang, a? Sog'iyam. Barragimizdan xabar olyapsanmi? Ha, bemalol uchyapti. Bir marta men samolyot uchganini ko'rganman. Uni arqon bilan tortishgandi. Demak, u planer ekan. Shunaqasi yo'q bo'ladimi? Ha, planer shamolga qarshi uchib ko'tariladi. Ancha murakkab ish ekan. Yo'q, juda oddiy. Arqon uchishga yordam beradi. O'shunaqa yasay olamizmi? Haqiqiysi nima? Qani edi. Planerni boshqarish murakkab ish. Shamol ag'darib yuboradi. Ammo parashyutni unutmaslik kerak. Qushlarni ham. Ha, ehtiyotkor ekansizlar. Menga varre maqulroq. Qo'rqoq. U siz uchamiz. Sizlar shimi yo'q xotik haqida eshitganmisizlar? Lekin eshelar shim kimedi-ku? Bo'lmasa eshitinglar. Aytinglar, unaqa yasak menga yoqadi. Shim kiygan xotik. Bir xotik onasi bilan yaylovda o'tlab yurgan ekan. Bir payt yo'ldan tegirmonchi eshak aravada o'tib qopti. Hey Samson, oyog'ingdagi nima? Samson oldingi oyoqlariga qizil xoshiyali shim kiygan edi. Bu shim. Nega kiyding? Pashsha chaqmasligi uchun. Tegirmonchi men eshaklarga g'amxo'rman degandek boshini irg'ib qo'yibdi. Obbo Samsoni, omadi bor ekan. Mening xotigim ham shim kiysa bo'lardi. Oyoqlarini pashcha chaqmasdi. Yur xo'jayinni oldiga. Ertasi kuni eshakka sut tortib, shaharga olib borishmoqchi bo'lganida u qochib ketibdi. O'tinchini eshagi Martin ham, tevarak atrofdagi boshqa eshaklar ham shunday qilishibdi. Ular xotikka shim berishmagani uchun isyon ko'tarishibdi. Hatto Samson ham tegirmonchini shundoq ko'z oldida 3 qop unni yerga ag'darib yuboribdi. Shunda hamma fermerlar kengashga to'planishibdi. Chunki sog'ilgan sut achib qolayotgan edi-da. Qaymoq va sariyog' achib qolyapti. O'zimiz hech nima qila olmaymiz. Yaxshisi sudyaga murojaat qilaylik. Shundan keyin ular bir to'da eshaklarni haydab shaharga yo'l olishibdi. Sudya egniga rido, boshiga kattakon parik kiyib, duxoba kursida o'tirardi. Muhtaram sudya janoblari, bizga shim kerak. Nima? Mening xotigimga shim kerak. Qonunlar majmuasida bu narsa ko'zda tutilmagan. Hujjatlarni o'rganib chiqish uchun bir hafta muhlat kerak. Eshaklar shaharda tentirab yuraveribdi. Ular xiyobonlardagi gullarni yeb, polizlarni payxon qilishibdi.
Hamma yoni axlat bosib ketdi. Aytishlaricha bobo tarqalganmish. Nihoyat ular qirol huzuriga borishibdi. U oqsuvsar mo'ynasidan rido, boshiga oltin toj kiyib taxtda o'tirgan ekan. Alo hazratlari, bizga shim kerak. Nima? Mening xotinimga shim kerak. Nima shim? Ularni daf qilinglar. Eshaklarga qarshi otliq askarlar jalb qilinibdi. Lekin otlar jang qilishni xohlamay askarlarni yerga uraqtirib o'z birodarlari eshaklar tomoniga o'tishibdi. Shunda odamlar uzlatda kun kechirayotgan bir donishmandni eslab qolishibdi. U juda dono va oq ko'ngil qariya. O'qishlar, oqular va olmaxonlar bilan. Hatto o'tkir tishli vahshiy hayvonlar, bo'rilar bilan ham tillasharmish. Hamma keksa donishmanddan maslahat so'ragani boribdi. Donishmand sukut saqlaganicha ularni tinglabdi. Avliyo ota, o'g'limga shim kiygizishmayapti. Qariya bu kichkinagina alomat hudga qarab jilmayib qo'yibdi. Talabi to'g'ri. Nima? Eshakka shim? Ha, hudini shim kiygiz kelgan ekan, buni nimasi yomon? Xo'sh aytinglarchi, shu hudikcha pashadan saqlanish uchun shim kiysa sizga biror ziyoni tegadimi? Hamma o'ylanib qopti. Rosta, buni nimasi yomon? Odat bo'lmaganimi? Nega endi xotinni bolaligi qiyinchilikda o'tish kerak? Donishmand odamlarga muloyim chehra bilan boqibdi. Ba'zida eng arzimas narsa turmushni yaxshilanishiga sabab bo'lishi mumkin. Shundan keyin odamlar uy-uylariga qaytishibdi. Kotkini oyog'iga shim kiydirishibdi. Ba'zilari oftob urmasin deb uning boshiga shlyapa ham qo'ndirib qo'yishibdi. Eshaklar yana shaharga sut tashiy boshlashibdi. Shahar ko'chalari axlatdan tozalanibdi va otliq askarlar saf-saf bo'lib qirol ko'rigidan o'tishibdi. Qaranglar, varrayimiz juda ham balandga ko'tarilibdi. Ko'rinmayapti ham. Qanopam tugab qolyapti. Ehtiyot bo'l, qo'yib yuborsang uzoqqa uchib ketadi, keyin topa olmaymiz. Bunda nima qilamiz? Qo'g'irchog'im bilan erta uyg'onibdi-ki. Ana qunduz amaki. Ye uyg'on deylami? Qaraylar, nima terib keldim. Voy, quliqnay. Qushlar yemasdan terib oldim. Bolalar, turinglar. Nonushta tayyor, bu yoqqa qaraylar. Rasohlatma. Voy, bu. O'tiringlar, bir ertaga aytib beraman. Yaxshi. Balli toshbaqa. Dubtu bu toshbaqa. Uni uyi, polizi bartartib. Yomg'ir yog'magan kuni ko'katlarni ikki marta sug'araman. Viz-viz bu quyon. Uni uyida ham, polizda ham hech tartib yo'q. Qornim ochsa dalamga yuguraman. Yo'lda hamma narsani bosib ketadi ya. Biz to'p-to'pni hech holi joniga qo'ymas ekan. Polizimga kerak ko'rmat akasaltang. Kechiring, to'p-to'p xonim. Men o'z dalamga borish uchun qisqa yo'lni tanlovdim. Senga o'yini uzdir yugurish bo'lsa, agar men xohlasam, o'sha sabzi ekkan dalangga senda oldi yetib boraman. Mendan oldina, kulgimni qistatmang, to'p-to'p xonim. Kulgi qistadimi? Ha, yaxshi. Ertalab shu yerdan poygani boshlaymiz. Kun botguncha ko'ramiz, kim birinchi bo'lib dalangga yetib borarkan. Obbo, to'p-to'p xonim, ja hazilkash ekansiz. Shu payt baliq ovdan qaytayotgan qunduz, tulki va bo'rsuq kepti. Yangilikni eshitinglar. Ertaga sabzi poliziga to'p-to'p xonim mendan oldin yetib bormoqchi. Buni uchun unga uzun yog'och oyoq kerak. To'g'ri, men uncha tez yura olmayman, lekin vaqtimni bekor o'tkazmayman. Ko'ramiz. Baribir yutqazasan. Do'p-do'p yuvinib yotib uxlabdi. Ertalab o'rnidan turib, savatchiga bir bo'lak non, bir kesim pishloq va karam bargi sopdi. Hala poygaga tayyorman. U juda barvaqt yo'lga tushibdi. Viz-viz esa hali o'z uyasida uxlab yotardi. Mana tashqarida kun yorishib, quyosh quyonning quloqlarini qizdira boshlabdi. Bugun kula-kula ichagi muziladigan bo'ldi. Do'p-do'p kun bo'yi oftobni tig'ida boraversin. U dalaning marzasiga yaqinlashganda, men viz yetib undan o'zib ketaman. Qani qaraylikchi, u
qayerga yetdi ekan? Biz g'izillagancha ulfatlari oldiga boribdi. Dop-dop o'rmondan o'tdi. Bir hafta keyin chiqsang ham birinchi bo'lib borasan. U zo'rg'a sizralib ketyapti. Biz qotib-qotib kulibdi. U dalalardan chopib o'tibdi. Voy, qo'ziqorin, kerib olib tushlik qilaman. U yo'lda xolavachchalarni uchratib, ular bilan bekinmachoq o'ynabdi. Olmaxonlar uni tushlikka taklif qilishibdi. Ay, endi biroz uxlasam ham bo'ladi. U barra o't ustiga yotib uyquga ketibdi. Dop-dop bo'lsa, ancha yo'l bosib qo'yibdi. U bir lahza to'xtab tushlik qildi. Keyin yana yo'lga tushib ketaveribdi, ketaveribdi. Sichqon bilan shilli qurt poygani kuzata boshlabdi. Qani, bo'sh kelma, dop-dop, marra yaqin. Tulki, qumtuz, borsuq devor oldida quyonni kutardilar. Ular sekin kelayotgan dop-dopni mazah qilib kulishibdi. Quyon, buron buta tagida bo'lsa kerak. Ko'rasizlar, u oxirgi daqiqada bir sakrab, tashbaqadan oldi to'siqqa qo'l tekkizadi. Sen ularga parvo qilma, yuraver. Viz-viz esa hali juda uzoqda edi. U uyqudan ko'zini ochib qarasa, quyosh botay-botay deb turganmish. U oyog'ini qo'lga olganicha, o'tloqlar va o'rmonlardan g'izillagancha yugurib o'ta boshlabdi. Ana quyon. U baribir yeta olmabdi. Mana men birinchi keldim. Endi tulkiyam, qunduzam, bursig'am uyalib qolishibdi. Balli toshbaqa, ofari! Shu kundan boshlab quyon toshbaqaga iltifot ko'rsata boshlabdi. Ular bozorga borsa, quyon shavatni ko'tarib, toshbaqadek sekin-sekin yurishga odatlanibdi. Qunduzam aka, bog'imizda toshbaqa asrasa bo'ladimi? Ularni bu yerda kech ko'rmadim. Biz u bilan bemalol sayr qilgan bo'lardik. Bu yer toshbaqalarga yoqardi, lekin polizlarni atrofini o'rashga to'g'ri keladi-da. Ye, nega? Ko'katlarni yerdi-da. Oralimizga olib kelsak, tulki, sher, ayiq. Bunaqada butun orolni hayvonot bog'iga aylantirasizlar-ku. Ne ayiq bor. Ja, o'xshading-da. Qunduzam aka, ayiqlarga o'xshaymi? Yungi yumshoq-ku. Tishlari katta. Tirnoqlari o'tkir. Ayiq xavfli hayvon. Voy, qo'rqaman. Men o'qigandim, ular ko'p uxlarkan. Qish bo'yi. Lekin hozir qish emas. Demak, ular uyg'onishgan. Ular faqat o'rmonda yashaydi. Gaping to'g'ri. Mana bitta ertaga eshitdinglar. Ura, ayiq haqida ertak. Ayiqlar va bug'ular. O'rmonda qarg'a qag'illab debdi. Ertaga qish boshlanadi. Qadimay qor yog'adi. Eshitdingmi? Qor yog'ar ekan. Qishlash uchun boshpana topish kerak. Ha, tinchroq joy izlaymiz. Suvsar kuz ostiga olib qo'ygan bir g'or bor edi. Menda bir g'or bor. Baliq qalishaman, mazza qilib qishlaysizlar. Qishlash joyi uchun bitta baliq tutsam arziydi. Ayiq polvon daryoga borib baliq tutib ketdi. Mana sizga g'or, ko'rib turibsiz, juda yaxshi in. Voy, kengina ekan. Devorlari ham yaxshi. Yurt tagimizga o't yig'ib kelamiz. Lekin ular g'orga qaytib kelib qarashsa, u yerga bug'ular oilasi bemalol joylashib opti. Ayiq polvonning g'azabi qaynab ketibdi. Sizlarga bu yerda nima bor? Nega kirdinglar? Bu yerni suvsardan baliqqa almashib oldik. Lekin biz ham unga baliq bergandik. Tushundim. Suvsar bizni aldabdi-da. Har holda biz sizdan oldin keluvdik. Iloj qancha? Unda biz ketamiz. Yetishmasin. Men bug'ucha bilan o'ynashni xohlayman. Yig'lama, polvonchim. G'or katta. Hammamizga joy yetadi. Bizlar sizga o'xshab qishda uxlaymiz. Bu boshpana bizga eng sovuq kunlardagina kerak bo'ladi.
G'or keng. Sizlar ham shu yerda qolinglar. Faqat shovqin solmasanglar bo'lgani. Uyquga xalaqit berganlarni yoqtirmayman. Bizlar tuyoq uchida yuramiz. Shunday qilib bug'i oilasi g'or og'ziga, ayiq oilasi esa g'orni ichkarisiga joylashibdi. Qishki uyquga ketishdan oldin to'yib ovqatlanib olish kerak. Ona ayiq stolni noz ne'matlarga to'ldirib tashabdi. Qizil baliq, olma yu yong'oqlar. Juda ham uyqum kelyapti. Ayiq bola bilan bug'i bolasi quvlashmashoq o'ynashibdi. Ona ayiq joy to'shabdi. Ayiq polvon yotibdi-yu qotibdi. Qani, o'rdinga yot. Bola quloq solmabdi, lekin oyisini jahli chiqqanini ko'rib, yotibdi-yu uxlab qoldi. Uni uyg'otish mumkin emasligini bug'i bolasi bilardi. U bir o'zi zerika boshlabdi. Shu payt haqiqiy qish kiribdi. Agar yonimda ayiq bola bo'lganda, birga o'ynardik. Yoningda o'rtog'ing bo'lsa, qormazak-ku. Bug'i bolasi shamollab qoldi. Onasi bezovta bo'lib unga qayin po'slog'i va namatak mevasidan olib kelibdi. Lekin bola oyisini ko'ngli uchun ularni zo'rma-zo'raki yebdi. Uzundan uzoq qish shu tarzda o'tibdi. Mana nihoyat bug'i bolasi tuzalibdi. U g'ordan chiqibdi. Qarasa hamma narsa o'zgargan. Ko'kda quyosh charaqlagan, hamma yoqda ko'katlar, gullar ochilgan. Buni qaraya, bug'i boy, ancha katta bo'lib qopsan-mi? Endi dadangga yana ham ko'proq o'xshaysan. Rostami? Yangilikni eshitdingmi? Bugundan bahor boshlandi. Bahor? Demak, ayiqchani uyg'otsam bo'lar ekanda. Ayiqcha bir g'oldirab, bir kirishib, nihoyat ko'zini ochibdi. Ochibdi-yu hayron bo'lib qopdi. Voy, juda olomatsan. Katta bo'lib ketibsan. Yana to'xiy ham chiqibdi. Sen xuni bo'lib qopsan. Ozib, hamma oyog'im burishib ketibdi. To'polon qilmanglar. Boringlar, tashqariga chiqib o'ynanglar. Endi yangi kurtaklarni yesak bo'ladi. Ikkovlari ajralmas do'st bo'lib olishibdi. Ular ertadan kechgacha shataloq otib o'ynashar ekan. Yana qish kelsa, bu ikki oilaning yotadigan joyi bor. Suv sarni baliq yegisi kelsa, o'zi tutib yeyaversin. Yaxshi yaki, qo'g'irchog'im qishda uxlaydigan ayiqcha emas ekan. Qo'g'irchoqsiz, baxlarding. Biz bilan o'ynardi. Roziman, nima o'ynaymiz? Kelinglar, mehmon o'ynaymiz. Sizga aytarlik, Qunduz amaki, biz sizni rohat kursingizga olib kelamiz. Mana hozir.